Sizni har dam panohida asrasin haq parvardigor. El tinchiga jonin tikkan botirlarga el madadkor. Ko'nglingizda ona xalqning muhabbati, ishonchi bor. Rahmat sizga vatanimning ichki ishlar xodimlari. Elingizdir, sizlar borsiz agar arzu dodim bo'lsa. Qani hamma sizlar kabi shunday ezgu odim bo'lsa. Rozi edim uch o'g'limdan hech yo'q biri xodim bo'lsa. Rahmat sizga vatanimning ichki ishlar xodimlari. Yuksak ishonch bildirmoqda sizga oliy bosh qo'mondon. Yuzlaringiz yorug' bo'lsin. Bu ishonchni oqlab har on ish vaqtingiz sokin o'tsin. Uyingizga qayting omon. Rahmat sizga vatanimning ichki ishlar xodimlari. Ham ko'rmang, hech tashvish bilmang. Sochingizga oq tushmasin. Yelkangizga qo'sha-qo'sha yulduz tushsin, toq tushmasin. Egningizda go'zal libos, unga sira dog' tushmasin. Rahmat sizga vatanimning ichki ishlar xodimlari. Har xodimga oliy janob xodimlarning fe'li yuqsin. Ulug' elga ulug' xizmat qandayligini yaxshi uqsin. Bu vatanning onalari sizlarni ko'proq tuqsin. Rahmat sizga vatanimning ichki ishlar xodimlari. Madhingiz biz yozayotgan nasrdadir, nazmdadir. Mehnatingiz aks ana har bayramu bazmdadir. Shoirlari botir kabi sizga doim ta'zimdadir. Rahmat sizga vatanimning ichki ishlar xodimlari. Bayramingiz muborak bo'lsin.